Sirka Express nomer 1 O'zbekiston bo'yicha. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, obunachilar. 3 kun oldin biz gilamlarimizni beruvdik Sirka Express fabrikasiga. Yuvib olib kelib berishdi bizaga. Endi hozir tekshirib olamiz, qanaqa yuvishgan ekan. Keyin natijasini sizlarga ko'rsatamiz. Что-то bizanikiga o'xshamayapti gilam. Yo'q, yo'q. Bizanikimi? Ish Siz qilib. gilamlaringiz bu. Qani, ochib ko'ringchi. Qani, ochib ko'raylikchi. Yo'q, yo'q, что-то Yo'q. bizanikiga o'xshamayapti. Yo'q, yo'q, Juda gilamlar. Белоснежный bo'lib ketibdi. Kenayi, bu bizani gilammi? Komil opa, ko'ringchi. Oppoq bo'lib. Oppoq bo'lganida mana mijozlarimiz ham tanimay qolishyapti. O'zingizni oshxonangizni gilamlari bu. Juda качественный, juda zo'r. Mijozlarga nima deb tavsiya Voy. qilasiz? Mijozlarga. Tavsiyam faqat zo'r. 100dan 100 baho beraman. Har doim Sirka o'zi Ekspressga ishonganman. Instagramda ko'rardim, Telegram gruppaligida, kanalligida ko'rardim. Endi ishonchim 100 barobar oshdi. Tavsiya qilaman. Sirka Ekspressga ishoninglar. Gulor, mana